Hammaga salom, do'stlar, sizlar bilan Humanist TV. Green o'ynaymiz. Higiga qo'yamiz. Normalni Easyga qo'yamiz. Keyin ekstrani yoqamiz. Ekstrani o'chiramiz. Keyin Easyni qo'yamiz. Keyin shotni beponkini tablini qo'yamiz. Kablini qo'yamiz. Houseni qo'yamiz. Granny Grandpani qo'yamiz. Keyin Intera tablini o'chiramiz, 5 ga qo'yamiz. 60 FPS ga qo'yamiz. Slendrinani o'chirilgan. Bo'lmasa, ketdi, do'stlar. Obuna bo'lishni unutmanglar, do'stlar. Bugun juda juda kulgili video bo'ladi, do'stlar. Obuna bo'lishni unutmanglar. Давай, birday birinchi kun degani. Birinchi bo'lib Grannyni ko'zini ko'r qilishni boshlaymiz. Obuna bo'linglar, do'stlar. Obuna, like, comment, hammasini ayamanglar, do'stlar. Qiyin emasku, shu просто obuna bo'lib, like bo'lib, bosib hammasini qilish. Grannyni chaqiramiz. Granny xola, bir gapir. Ha, jiyan, zo'rmisan? Sani oldingga ketyapman ko'r bo'lish uchun. Zo'r gapirdingiz-ku, xolajon. Sizdan kutmadim. Xolajon, gapirganga gapirdingiz. Ha, zo'r xola. Ko'zingizni ko'r qilishga keldim oldingizga. O'zingiz keldingiz-ku lekin. Qon bo'lib ketdi hamma joy, do'stlar. Do'stlar, do'stlar, obuna bo'linglar, do'stlar. Iltimos sizlardan, do'stlar. Juda juda kulgili bo'ladi bu o'yin. Yosh kun saytchani olamiz. Borib mana uni green mana ko'r bo'ldi. Qarang, do'stlar, mana. Mana ko'rasizlarmi? Hech balo uni ko'rmaydi bu. Ko'rdi, balachasi bo'ldi. Qaychini olamiz. Keyin kesamiz mana uni. Ya eshak, grandpa. Tog'ajon. Bo'xti jiyan. Baribir tutaman, tutib olsam, shapaloq bilan solaman, o'lasan. Ahahaha. Tog'ajonni ko'ryapsizlarmi, nima deyapti? Baxtjon, Baxtga deyaptimi? Ha, do'stlar. U yomon bo'pti to. Bu Granny gapiruvdi. Ko'rib o'lishga kelyapman deb, ha, do'stlar. Endi ana Granny. Endi kulgili bo'lyapti, ya, do'stlar. Granny bilan Grandpa gapiryapti tentakka o'xshab. Obuna bo'lishni unutmanglar, do'stlar. Bag'da ko'raylikchi, hech balo yo'q ekan. Harf kerakda bizga, bir yo ikkiligini ko'rish uchun, bilish uchun, do'stlar. Endi tepa yo pastga tushamiz. Tezroq borishimiz uchun, do'stlar. Pastga. Do'stlar, komment yozsalaring hammasiga like bosib komment yozib chiqaman, do'stlar. Sizlarni ham kanallaringga obuna bo'lsalaring, menga obuna bo'lib chiqaman hammasiga, do'stlar. Ishoninglar, do'stlar, obuna bo'lsanglaring bo'ldi. Endi ochaylik buni. Ochamiz, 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 ochamiz. Endi oldik, ketdi endi. Jiyan, nima qilyapsan bu yoqqa? Ha, ko'rib qoldim-ku. Hali boyagi ishim, boyagi naqam gapim esimda. Tutsam shapaloq solaman. Bobon tog'ajonni nima deyapti? Va qocholmaymanmi sizdan, tog'a? Va obuna bo'lishlaringga arziydi bu video, do'stlar. Buni aftini qaranglar. Nima qilibdi aftimga? Nima qilibdi aftimga? O'shani uzaman ko'zim tutsam. Aftim chiroyli. Chiroyli narsalar bo'lyapti bu o'yinda. Nima deyapti bu? O'lik? Granny. Nima deyapti bu? O'zi bir o'lik narsa bo'lsang. Ha, mayli. Obuna bo'lib qo'yinglar do'stlar. Zo'r video bo'lyapti do'stlar. Grandma. Grand Bakkajon, tutib olsam basharangni buzaman. Ay, qayoqqa ketding jiyan? Ko'rmayapman. Qayoqqa ketding? Tutsam o'ldiraman. Xotinim bilan boshqa joyga borib kelay. Qayoqqa borib kelasiz xotiningiz bilan? Ha, choy ichishgami? Choyxonaga borasizmi? Kirin. Nima qilib kellaring tog'a bilan? Ha? Ah, yomon zo'r o'yin bo'lyapti. Zo'r qiziq. Ya, zo'r o'yin endi. Endi ko'raylikchi. Endi pastga tushamiz do'stlar. Tushdik. Ha, jiyan, nimaga pastga tushyapsan? Ha, hozir yomon uraman-da hozir. Yo, basharangni buzib taylamay. Nima deyapti bu bobo uncha? Mayli, xo'p, yomon kulgili o'yin bo'ldi. Bir edi ya do'stlar. Haliyam kulgim kelyapti. Bir tarvuz chiqdi. Endi pastga tushamiz do'stlar. Ehtiyot bo'lish kerak do'stlar. O'rgimchak bo'lishi mumkin. Hop, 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 hop. Yo'q ekan-ku o'rgimchak. Qani? Yo'q-ku. Hojiyon, qutulib chiqdingmi? Hozir tepaga chiqasan-ku. Basharangni buzaman. Tarvuzing bilan kallangga uraman, jinni o'lib, nogiron bo'lib bu jinnixonada bir umr o'lasan. Ha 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 ha. Nima deyapti bu? Voy. Hozir tarvuzni chiqaraman. Sichqoncha qayerdan keldi? Yo, buni kesamiz. Kesdik. Endi pastga dema. Eshikni oldiga boramiz. Qo'shdikda bashti do'stlar. Nima bu? Baxti, mani uyimdan qochib qutulding, endi bag'dan qochib qutulolmaysan. Baxti, qayoqqa ketyapsan? O, qani, qanisan? Tutib olsam-ku, oyoqlarim bilan tiqib, qo'lingga tiqib o'ldiraman, shapaloq bilan qaytib qocholmaysan bu uydan. Topsam o'ldiraman. Yo, o'zingizdan ketyapsizmi? O'rgimchak xola? Ana ketyapti pastga, eshak. O, tog'a bilan qayerga ketyapsiz? Choyxonagami? Ha, do'stlar. Давай do'stlar, qo'shdik-da. Давай. Ahli qochib qotim qorinimizda. Hech qayoqqa qocholmaysan. Basharangni buzaman, hali kelasan-ku. Mayli do'stlar, obuna bo'lishni unutmanglar do'stlar. Sizlar bilan Humanis TV bo'ldi. Obuna bo'lishni unutmanglar. Давай.